Gul hangomasi. Hajviy yumoristik she'r. Gul bozorda bir oqsoqol gul sotar. Bir shart bilan gul sotaman deb qo'yar. Kimdir hayron, kim darg'azab, kim kular. Bir dev sifat oqsoqolga o'shqirar. Ovsarmisan, sharting qandoq ayta qol. Oqsoqol der, onang uchun tekin ol. Oqsoqolni o'rab oldi olomon. Tekin gulga o'zin urdi har bir jon. Gul ololmay yig'lardi bir nogiron. Onam uchun olmoqchi edim otajon. Bir notavon go'dakka gul qolmadi. Gul olganlar hamyonga qo'l solmadi. Semiz ayol kular edi yo piray. Tomi ketgan otaxondan o'rgilay. Bir baqaloq rahmat dedi har qalay. Tezroq borib yubilarni shod qilay. Dev sifat der, jononimga oldim gul. Tekin oldim, hamyonimda qoldi pul. Bittasining chaqmoq chaqar ko'zidan. Bittasining terlar oqar yuzidan. Ne chiqsa ham olomonning og'zidan. Onam degan so'z chiqmadi bo'g'zidan. Onangizga bering derdi otaxon. Gul yetmagan bir majruhning bag'ri qon. Har bittasini qo'lida bir dasta gul. Hech kim demas oqsoqolga necha pul. Oqsoqol shod, xush kayfiyat siltab qo'l. Onangizga der nuqul. Nogironga hech kim boqmas vo ajab. Bu holatdan sotuvchilar darg'azab. Shu go'dakka gul bermadi bu nokas. Lek o'zlari go'dakka bir gul bermas. Oqsoqolning rahmi keldi, bo'ldi bas. O'g'il bola bir gul uchun yig'lamas. Oqsoqol dosh berolmadi nolaga. Bir savat gul sotib oldi bolaga. Ushbu ash'or muallifning O'zliging o'zbekliging nomli she'r va g'azallar to'plamidan olib o'qildi. Diqqat e'tibor uchun tashakkur.